Abadi yashashni istaysizmi? Texnolog Elon Musk odamzod o'limni dog'da qoldirishi mumkin deb o'ylaydi. U inson miyasini kompyuterga bog'lovchi texnologiya ustida ishlamoqda. Bu tafakkurni chiruvchi tanadan olib, unga abadiy raqamli hayot eshiklarini ochadi. Bu va shu kabi boshqa texnologiyalar transhumanizm harakatining bir bo'lagidir. Bu texnologiyani intellektual, jismoniy va psixologik holatimizni yaxshilashga ishlatishdir. Masalan, aqlni yuklash. Bir kishining aqli, xotiralari va shaxsiyatini kompyuterga nusxalashni tasavvur qiling. Olimlar nazariy jihatdan buni bo'ladi deyapti. Lekin miyaning yechilishi kerak bo'lgan sirlari ko'p. Miyamizda 86 milliard neyronlar bor. Olimlar miya faoliyatiga kompyuter kabi qarashadi. Masalan, miya qabul qilgan ma'lumotlarni qayta taqsimlab, harakat orqali chiqaradi. Ayrim olimlarga ko'ra, mos texnologiya bilan miyamizdagilarni mashinaga ko'chirsa bo'ladi. Miyani to'liq ko'chirib bo'lmaydi deb tortishayotgan tanqidchilar ham bor. Olimlar keyingi 15 yilda sichqon miyasi neyron harakatlarining xaritasini tuzmoqchi. Bu vaqt oladi. Lekin olimlar kelajak odamini mashina bilan chatishgan holatda tasavvur qilmoqda.